Endi quyidagi masalalarni ko'rib chiqamiz. Birinchi masala. 3ta turli lavozimga nomzodlari ko'rsatilgan 5 kishidan 3 kishini necha xil usul bilan saylash mumkin? Endi bizda 3ta lavozim bor. Bu turli lavozimda A, B, aytaylik, S 3ta lavozim bor. 5ta nomzod ko'rsatilgan, ulardan 3 kishini necha xil usul bilan shu lavozimlarga saylash mumkin? Xo'p, bu yerda demak tartibi muhim. Masalada shartdan ko'rinib turibdi, tartibi muhim. Demak, 5ta elementdan 3tadan tartibda chiqishimiz kerak. Bu degani A 5 elementdan 3tadan o'rinlashtirishlar sonini beradi. Bu ham teng. 5 faktorial taqsim 5 minus 3 2 2 faktorial bo'ladi. Teng hisoblab qo'yamiz. 5 faktorialni biz 2 ko'paytiruv 3 ko'paytiruv 4 ko'paytiruv 5 deb olamiz. 2 faktorial 2 ga teng. Bularni qisqartirib tashlaymiz. 3 kere 4 4 kere 5 20 3 ga ko'paytirsak demak 60 bo'ladi. Shunday qilib javob 60 ekan. 60 xil usul bilan saylash mumkin ekan. Keyingi masalaga o'tamiz. Harbiy xizmatda 5ta leytenant va 10ta askar bor. Demak, 5ta leytenant va 10ta askar bor. Bitta leytenant va 3ta askardan, demak, bitta leytenant va 3ta askardan iborat guruhni necha xil usulda tanlash mumkin? Endi masalani eshitib o'tamiz. 5ta leytenant bor ekan va 10ta askar. Demak, leytenantlar 5ta, askarlar 10ta ekan. Berilganlar bitta leytenant. Demak, bitta leytenant tanlashimiz kerak mana bu yerga. Bitta leytenant va 3ta askar. 3ta askar tanlashimiz kerak. Bu guruhni necha xil usul bilan tanlashimiz mumkin? Mana bu guruhni. Xo'p, bitta leytenantni necha xil usulda tanlashimiz mumkin? 5ta leytenantdan bittasini. Bu kombinatsiya 5 elementdan bittadan bo'ladi. 10ta askardan, 3ta askardan necha xil usulda tanlashimiz mumkin? Bu yerda ham askarlarning tartibi ahamiyati yo'q. 3ta askar olinsa bo'ldi. Kombinatsiya 10 elementdan 3tadan bo'ladi. Mana bu usulda tanlash mumkin. Endi kombinatorikaning asosiy qoidasiga ko'ra, ya'ni ko'paytirish qoidasiga ko'ra bu yerdagi so'ralayotgan sonni topish uchun, ya'ni bitta leytenant va 3ta askardan iborat guruhni necha xil usulda tanlash mumkin? Buni mana bu usulda tanlash mumkin. Endi buni hisoblab qo'yish qoldi xolos. Teng 5 elementdan bittadan 5 faktorial 5 dan 1 dan ayirsak 4 faktorial ko'paytirib 1 faktorial. Ko'paytirib 10 elementdan 3tadan 10 faktorial bo'ldi. 10 minus 3 7 faktorial ko'paytirib 3 faktorial. Endi soddalashtiramiz. Xo'p, 5 faktorialni 4 faktorialga bo'lsak, bu 5 ga teng. Xo'p, 10 faktorialni 7 faktorialga bo'lsak, bu yerda 8 ko'paytirib 9 ko'paytirib 10 qoladi. Xo'p, kelinglar uni yozaylik. Bu yerda 5 qoldi birinchisida. 5 ko'paytirib 8 9 10 makhrajda 3 faktorial. 1 ko'paytirib 2 ko'paytirib 3. Ya'ni 2 ko'paytirib 3. Soddalashtiramiz. 8 bilan 4ni qisqartiramiz. 4 qoladi. 9 bilan 3ni qisqartiramiz. 3 qoladi. Endi qolganini hisoblab qo'yamiz. 5 kere 4 20. 20 ni 3ga ko'paytirsak 60. 60 ni 10ga ko'paytirsak 600. Shunday qilib bitta leytenant va 3ta askardan iborat guruhni 600 xil usul bilan tanlashimiz mumkin ekan. Javob 600.